Hammaga assalomu alaykum. Adres so'rab turganlar 4 yil tarafdan kelish. 10 pоворот, 45% kelish, chapga pоворот. Miskin Center. Ertan xudo xolasa 1-maydan keyin 1 kilovat 300 so'mga tushib qoladi. Az 1800-2100 so'm atrofida. Shu vaqtida 1 kilovat 300 so'mga tushganda uyda qo'yganda 3000-5000 so'm bilan, ko'chada qo'ygan vaqtida 15-20 ming so'm bilan to'latim bo'lib qoladi. Bivaydi keyin aksiya vaqtida alish kerak, minish kerak bo'lgani bir zaryad bilan 460 kilometr tayyor hamma narsasi. Cobalt Midnight sotildi. BYD ham 350 million so'm so'rab turganlar. Series 300 million so'm. Kelishadigan yerlar bor, qolgan mashinalarimiz ham bor hammasi. Davr elektromobil, davr teatr xudo xolasa stiker beradi. Yashil, sariq, qizil. Bu mashinalar hamisha yashil stikerda bo'ladi. Qalagan yeringa ketaverasan. Gülüştürülen qancha tutun chiqdi, unday narsalar yo'q. Elektromobillar davri deydi. Gelish kerak, alish kerak, minish kerak bo'lgan. Hamma rahmat. BYD ki.